Assalomu alaykum, birodarlar. Katta uzun ko'ylaklar ekan. Narxlari 45 mingdan. Gulli bo'lsa, har xil расцветка qilib, доставка qilib beramiz. Telegram bo'lasizlar. Xb so'ragancha xblarimiz chiqdi. Buni aytib o'tdik, 45 mingdan. Xblarimiz 60 mingdan narxi. Xblarimiz 10 xilga yaqin расцветка bo'ladi. Xb matosi. Rosa chiroyli. Narxi 60 ming so'm оптом ga. Bularni turk xb 75 ming so'm оптом ga. Apple bo'ladi. Matosini farqi bor. Ko'rinmay turibdi. Keyin jazlari bir so'raganlar uchun. Расцветка lari har xil bo'ladi. Ichlari mana мрамор dan bitta qattiqroq bo'ladi. Boshqacha bunisi o'sha yumshoqroq bo'ladi. Narxi bir xil. 55 mingga 50 mingga turib qo'ying. 48, 46, 52 gacha, 46, 52 gacha, 48, 52 gacha. Ассортимент ko'p, доставка qilib beraveramiz. Telegramga o'tib заказ qilaverasizlar. Xili bor, xili. Endi bunaqa mo'nchog'imiz ham bor, faqat shu расцветка si qoldi. Agar mana bir shu mato olinsa, arzonroq chiqib qolsa, keyin chiqariladi. Hozircha shu расцветка sidan bor, buni narxi 45 ming so'm. Lozimi ham xuddi shunaqa, lozimi bor. Telegram gruppamizda bor bundan. Bemalol заказ qilaverasizlar, доставка lar qilib beramiz. Atrofdagi bor narsalar hammasi gruppada bor.